Salom do'stlar, sizlar bilan men Romekl. Mani yangi videomga xush kelibsizlar. Bugun biza bittagina Lucky blokli olamda yashaymiz. Qani bo'lmasam ketdik, bittada o'ldik. Qani bo'lmasam boshladik. Выживание qilishda shu bittagina fakkel bor. Sindiraveramiz. Yaxshi. Nima bu tushdi bilmay qoldim. Yo, nimadir qilish kerak. Xo'p, bizga tushgan narsa bu. Xo'p, ko'raylikchi. 15 ta temir, 5 ta zumrad, 3 ta oltin va qandaydir kukuncha va modda kallasi va 16 ta olmos, bitta ko'mir. Xo'p, borlar. Alloh, hozir o'zim narsalar tushgan nima yerda sindirganimda bu yerga chiqmayapti-ku, o'shani olish uchun o'zim yo'lakcha qilib qo'ydim mana yerga. Okey, asta tushish kerakda. Okey, mana. O'zim yo'lakcha qilib qo'ydim, bunaqa narsa qurib. Bunday kiramizda, mana u yerdan tushadi sindirganimizda. Keyin mana yerga tushgan narsalarni olamiz. Qanday yo'lakcha? Mana bolalar baho beringlar, davay. Yettigunda voy. Bekor bunday bo'ldi. Ancha narsa bor edi, bekor bu yerga tushibman. Boshqa tushmayman. U ana bo'ladi ekanki bersa. Desam hazil bunday tushganimiz yaxshi ekanda. Ko'r, ha, qaytish qiyin endi, asta yurish kerak bu yerda. Okey, ana aytdim-ku. Texnologiyada bu. Okey, endi oy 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 burilib ketmasa. Yiqilib tushardim hozir. Bolalar kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar bolalar. Sizlarga 10 ta obunachi yig'ilar degandim. 14 ta obunachi yig'ib tashlabsizlar. Kattakon rahmat bolalar. Okey, ye nima tushdi endi? Ha, yana o'sha texnologiya. Nima tushsa tushadi. Sindiraveramiz, davay. Nima tushsa tushadi, bo'lar ekan-ku bersa. Hop, ko'rib kelaylikchi endi. Hech nima bo'lmasa kerak, chunki berdi-da hozir. Qani va nima kirib bo'lmayapti? Nima kirib bo'lmayapti? Demak, boyani olib bo'lganmiz. Demak, hammasini. Voy! Afsuski! Yana bola boshidan bo'ladi. Uzr, tilim kelmay qoldi. Daraxtni nima qilaman men endi buni? Kerak emas menga hozir. O'ldim yana men bu narsalarni deb. Texnologiyam o'xshamayapti, lekin texnologiyamdan olgan narsalarim ketib qolyapti. Mayli. Va ana bo'lar ekan-ku tushsa, yarmi tushdida hozir. 40 ta ko'mir ekan. Uy uy uy. Okey. Mana yerdan 2 ta 3 ta taxta olib, 4 ta taxta olib yasaversam ekan bersak, men bittagina fakkelcha qo'yib qo'yganman o'zim. Mana yerda boyana kamerani to'xtatib yo'lakcha qurdim. Okey. Hop, yaxshi ketyapti. Bitta sandiq kerak edi, bizaga solib qo'yamiz-da, o'tib qaytayotganda. Okey, mana bizani sandig'imiz ham tayyor va bitta verstak. Okey, hozir aslaha yasasam bo'ladimikan? Nima yasayman? Ishton yasayman. Ana, u ana. Afsuski menga bu narsa kerak emas. Afsuski kerak emas. Hali bor ancha payt. Okey, sindiraveramiz. Faqat mana bu yer salgina to'sib qoldi mana yerda. Ha, mayli, sindirib tashlab. Hozirda va ko'rib turganingizdek, mana bu sandig'imizga joy. Okey, salgina noto'g'ri bo'lib qoldi, chunki sandiq topolmadim. U ana. Okey, kattaligini nima narsa mana bu? Suyakli sho'rvami? Ichib ko'raylikchi. Ye bu. Sho'rva emas ekan-ku. Nima narsa? Kerak emas, nima bu? Menga bu narsalar kerak emas. Nima men suyak ovqat ichaman endi. Man ko'rib Suyakli ovqat ichguncha. Hazillashdim, hamma xafadan chiqqan. Hech qaysi mob yemaydi-ku, cho'chqadan tashqari. Uzun qilmay qo'ying. Yiqilib ketaman yana. Narsalarimni joylashtirib qo'yaylik. Bu yerga narsalarni. Okey. Ketdik, davom etamiz. O qandaydir damlamalar. Ichib ko'ramizmi bolalar? Nima deysizlar? Bir ichib ko'raylik qani. Hop, 1 2 3 ichamiz. Qani ekan jonimni ketib. Nimani? Nima narsa bu? Nima narsani anglatadi? Nima bu? Nima bu? Urolmaymizmi biz shunda? O'zi hech narsani? Urolmaymiz demak. Qani bir. Urolar ekanmiz-ku, nimadir tushdi ekan o'zi. Yaxshi. Olma. Uy. Qani bir texnologiyani xonasiga bir kira. Ana aytdim-ku. Ha, ana aytdim-ku, o'xshaydi-da har doim, ey. Sizlar mana shunday narsa, mana shunday video olsalaring, uy. Sizlar mana shunday video olsalaring, agar sindirgan like bloklaringdan narsa tushmasa, mana shunday menga o'xshatib turib olinglar bolalar. Faqat chiqishda asta chiqish kerak. Uy, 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 birinchi marta o'xshadi. Okey, ovqatlar yaxshi ketyapti. Ana bu damlamani o'rniga suv bo'lib tursa yaxshi bo'lardi. Ovqat bilan, non bilan suv zo'r ketadi baribir, ha bolalar? Zo'r ketadi baribir. Tugamoqchi mana bu narsamiz. Okey, sindirishda davom etamiz. Nima narsa? Nima? Yana o'sha kukundanmi? Kerak emas, elementimni to'ldirib. Elementlarni to'ldirib. Nima qilaman? Okey, mana bu boshqa gap. Mana bu boshqa gap. Nima qilamiz? Nima? Bu tayoqmi bu? Yo sehrlangan tayoqmi? Nima? O, mana bu boshqa gap. Bunaqa qilich endi. Zolotoy mech. What? Nima qilib beradi? Ha, hech nima qilib bermaydi. Yaxshi, soat. Oho! Sariq tilla olma degan. Tillami nima? Olma, oltinli olma, ha, oltin olma. Hey. Minecraft o'ynamaganimga ham ancha bo'ladi. O'shaning uchun tilim kelishmay qoldi. Hop, davom ettiramiz sindirishni. Okey, portalni narsalardan tushdi. Yo'q, ana yoqda bor-ku, ana yoqda. Narsalarga tayyor bo'lganimizdan keyin boramiz. Ana yoqda ataylab portal qurib qo'ygan modumda. Modumda o'zida portal qurib qo'ygan va bu sandiq ekan. Bu sandiq ekan, bilmabman ey. Qoyil lekin o'xshatyapti-da unga. Yaxshi, oddiy qilich agar. To'g'rimi, oddiy qilichmi? Olmosli qilich. Yiqilishimizga sal qolgan edi. Sal qolishiga sal qoldi. Ana narsalarimiz turibdi, hozir beradi. Ana aytdim-ku, ko'rinmas ekanda bu narsalar. Tepanki mana yerda texnologiyalik blok. Hop, bolalar, davom ettiramiz. Iltimos, iltimos yiqilma. Iltimos, iltimos, iltimos qilaman. Iltimos. Uy, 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 yuguramizmi? Ey, yiqilishimga sal qolgan edi. Sal qolgan edi. Sal qolishiga sal qolgan edi. Bolalar, kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Nega ham haligacha 1000 ta bo'lmadik, hatto 200 ta bo'lmadik, ey? Modlar qo'shinglar deyilar, bir qo'shay men. Yordam beringlar, bir xil modlarni qo'sha olmayapman, yordam beringlar, ey. Davay, obuna bo'l. Obuna bo'linglar, sal qo'pollashib ketdim. Okey, ikkita joy bo'sh ekan. Qo'yaveramiz. Verstakmi? Mayli, kerak bizaga versak ham, agar yo'qolib qolsa narigi versak. Okey, qanaqadir modlar beradimi bu? Urushadigan modlar. O, nima qilaman buni? Ovqat qilaman, давай. Otamiz, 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 otamiz. Birontasidan tushmadi. Birontasidan tushmadi, a, isqirtlar. Tushib ketma, iltimos qilaman ukam. Tushib ketma. Ovqatimsan, tushib ketma. Ha, rahmat. E, qonlimi bular? Nima o'lmayapsan? E, o'l. O'l, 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 joningga. Qasd qilasan hozir. Chora, yo'qolsinlar. Kerak emassanlar menga. Nima qilaman? O'zimga ovqat yetishmaydi. Ovqat berib o'tiraman men. Yo'qolsin bari. Давай, sindirishda davom etamiz. Nima, nima, hech nima tushmadi. Voy, mana bu boshqa gap. Ovqatlar makoni deb bo'lmaydi-ku, lekin ancha ovqat. Hop, qo'yamiz. E, lapatga ham tushdi. Okey, yaxshi. Nima, men Xitoymanmi? Yo'qotamiz mana uni. Kerak emas bizaga cho'chqa go'shti. Yo'qolsin bu. E, men o'zbekman, nima men senlarga Xitoy karisi yaponmanmi? Tashima menga. Okey, kallamizga kiyamiz buni. Ha, bolalar qanday turdi? Bolalar qanday turdi? Bir baho beringlarchi, давай. Undan nechi ball berasizlar? Bo'pti, yechamiz hozir. Bu menga yoqmayapti. Hop, bolalar, hozir kallamdagini yechib qo'ydim. Okey, давай davom ettiramiz sindirishda. Nima bu? Давай, tezligim. Nima bu damlamani sepdim? Jonimni ketqazdirgan qoldi. Yaxshi och qolmagan ekan mana. Ovqatlar yig'ay. E, nima? Samon? O, kakras bizaga kerak. Non yasaymiz. Non sizlar, давай. Non baribir yaxshi ovqatda. Kambag'al bo'lib qolganingda yetadi. Oy, oy, oy. Ancha non bo'ladi hozir. Mana ularni bu yerga joylashtiraylik, bo'lmasam sig'may qolishi mumkin. Har bittasidan 9 ta chiqadi-da, har bittasidan. Nechi stak bo'lib ketyapti. Bu qachon tugaydi? Xuddi bir stak bloklik olmos bloklardan bo'lsa-da to'lib ketadi elementlarimiz. Tugaydimi bu o'zi? Давай, nechi stak bo'lyapti bu? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 stak. Okey, non yasaymiz. Exact. I i i non non. Non qanday yasalardi bu? E, non qanday yasaladi? Non qanday yasaladi ekan-ki, nima aytmaysizlar shuni vaqtiroq? Hozir nima qilaman bitta blok? Kerak emas bu. Okey, давай non yasaymiz. Non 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 non. Har 9 tasidan non ekan 64 ni 9 ga bo'lsak, qani? Har 3tasidan 3 ga bo'lamiz. Давай, uy uy uy. Qaranglar, bir stakdan nechta chiqdi? Почти 1,5 stak. Bo'ldi, ovqatga to'lib ketdi. Yeyik, ha? Och qolib ketibman men. Okey, sandig'imizga solamiz, ovqat yetarlicha bo'ldi. Hop, solamiz, solamiz, solamiz. Xuddi fermerga o'xshab qoldim men. Necha stak borligini qaranglar, bir 7 stakmi, 8 stak qoldi. Okey, davom ettiramiz. Yo'y, yo'y. Qani? Oppa, молодец. Modlarga otsa yaxshigina jon oladi. Xayr do'stlar, sizlar bilan men shuncha vaqt ichida Romekl bo'ldim. Videomiz tugadi. Keyingi qismini ham albatta yaqinda chiqaraman. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Videomiz tugadi. Xayr obuna.